Bismillahirrahmanirrahim. Rahu va yarhu fe'lidan jahd fe'lini yasaymiz. Uning uchun muzori fe'lini oldiga lamni olib kelib qo'yamiz. Oxiridagi vav sukundan evaz bo'lib tushib ketadi. Shunda lam yarhu qoladi. Ma'nosi yumshoq bo'lmadi. Tutlanishi lam yarhu, lam yarhuva, lam yarhav, lam tarhu, lam tarhuva, lam yarhayna. Lam tarhu, lam tarhuva, lam tarhav, lam tarhay, lam tar huwa lam tar khayna lam ar khu lam nar khu majhula lam yur kha keladi fatha bilan muloyim bo'linmadi ma'nosida tushlanishi lam yur xo lam yur xo va lam yur xov lam tur xo lam tur xoya lam yur xoyna lam tur xo lam tur xoya lam tur xov lam tur xay lam tur xoya lam tur xoyna lam urxo lam nurxo jahd tugadi.